poytaxtimizda markaziy osiyo mamlakatlari kasb uyushmalari kengashining 2 majlisi bo'lib o'tdi mazkur mintaqaviy anjuman tafsilotlari muxbirimiz lavhasida o'tgan yil o'zbekiston kasba uyushmalari federatsiyasi tashabbusi bilan markaziy osiyo kasaba uyushmalari kengashi tashkil etildi ushbu mintaqaviy tuzilmaning navbatdagi yig'ilishida hamkorlikdagi faoliyatning ustuvor yo'nalishlari muhokama qilindi nufuzli anjumanni markaziy osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari kengashi bosh kotibi o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi qudratilla rafiqov olib bordi e'tiborli jihati kengashning geografik qamrovi kengayib bormoqda markaziy osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari kengashi a'zoligiga qirg'iziston kasaba uyushmalari federatsiyasi va Mo'g'uliston kasaba uyushmalari konfederatsiyasi qabul qilindi kengash a'zolari o'zbekiston <imitation> kasaba uyushmalari federatsiyasi mehnat inspeksiyasi hamda mehnat xavfsizligi va gigiyenasi xizmati faoliyati shuningdek qozog'iston va tojikiston kasaba uyushmalari mehnat inspeksiyalarining ish tajribasi to'g'risidagi masalani ko'rib chiqdilar xususan mehnat sohasiga aloqador yangi qonunlar qabul qilinayotganligi kasaba uyushmalarining faol ishtirokida xalqaro mehnat tashkilotining o'n to'qqizta konvensiyasi ratifikatsiya qilinganligi alohida qayd etildiзбекистан Provadil. yaqinda qardosh o'zbekiston shanxay hamkorlik tashkilotining samarqand sammitini o'tkazdi markaziy osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari kengashi yig'ilishi ham mazkur yirik va muhim xalqaro tadbirdan so'ng bo'lib o'tayotganining ramziy ma'nosi bor chunki mintaqada kasaba uyushmalari harakati rivojlanib bormoqda va bizda iqtisodiyotning yangi yo'nalishlari paydo bo'lyapti so'zsiz bu jarayonda mehnatkashlarning huquq va manfaatlari himoyasi muhim o'rin tutadi o'zbekistonning tajribasi va erishayotgan yutuqlari tahsinga loyiq Kelgusi ushbu tajribani o'rganish va ommalashtirishimiz zarur. O'zbekistonning zarurубекистана с международной организацией труда markaziy osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari kengashining tashkil etilganini xalqaro mehnat tashkiloti olqishlaydi o'zbekiston va xalqaro mehnat tashkiloti o'rtasida munosib mehnat bo'yicha mamlakat dasturi imzolanib amalga oshirilmoqda xalqaro mehnat tashkilotining qator konvensiyalari ratifikatsiya qilindi markaziy osiyo mamlakatlari kengashi ham mintaqada mamlakatlar kasaba uyushmalarini birlashtirib mehnatkashlarning turmush farovonligini oshirishga xizmat qiladi anjuman doirasida markaziy osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari kengashi hamda xalqaro mehnat tashkilotining mehnatkashlar faoliyati bo'yicha byurosi kasaba uyushmalari ta'limini rivojlantirish va modernizatsiyalash hamda markaziy osiyo mamlakatlari kasaba uyushmalari mintaqaviy hamkorligini kuchaytirish to'g'risidagi deklaratsiyani imzoladilar shuningdek yig'ilishda <gülüşte> tashkilotning kelgusi yil uchun bosh kotibligiga qozog'iston kasaba uyushmalari federatsiyasi raisi nomzodi ko'rib chiqildi hamda bir ovozdan ma'qullandi shuningdek o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi faollari bilan mo'g'uliston kasaba uyushmalari konfederatsiyasi delegatsiyasining uchrashuvi bo'lib o'tdi unda mehmonlar o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi faoliyatining ustuvor yo'nalishlari bilan tanishtirildi shundan so'ng o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi va mo'g'uliston kasaba uyushmalari konfederatsiyasi o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi memorandum imzolandi shuningdek qirg'iziston kasaba uyushmalari federatsiyasi delegatsiyasining o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi faollari bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi uchrashuvda ikki mamlakat kasaba uyushmalari faollari o'rtasidagi yaqin hamkorlikni yanada rivojlantirish yuzasidan fikr mulohaza almashildi shundan so'ng o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi va qirg'iziston kasaba uyushmalari federatsiyasi o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi memorandum imzolandi